Viloyat hokimligida o'tkazilgan navbatdagi yig'ilishda qator dolzarb masalalar ko'rib chiqildi. Unda dastlab yoshlar bandligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlarning o'rganish yakunlari muhokama etildi. Yig'ilishda qayd etilganidek, ushbu yo'nalishda Narpay, Payariq, Ishtixon tumanlari hamda Kattaqo'rg'on shahrida ishlar talab darajasida olib borilmayapti. Misol uchun Narpay tumanini olib qaraydigan bo'lsak, tumanda jami 67135 nafar yoshlardan 2214 nafar ishsiz yoshlar bo'lib, ularning to'liq bandligi ta'minlanmagan. Manzilli ro'yxatga ish bilan ta'minlangan yoshlar deb 26 nafar, 30 yoshdan oshgan yoshlar ro'yxatga kiritilgan. Ishga kirgan yoshlar bilan telefon orqali suhbatlashganda yuqoridagi holat, ya'ni ro'yxatdagi telefon raqami boshqa kishiga tegishli ekanligi, ro'yxatda ko'rsatilgan fuqaro emasligi ma'lum bo'lgan. Bundan tashqari yoshlar daftarini yuritish bo'yicha Kattaqo'rg'on shahar va Ishtixon, Payariq tumanlarida ham ishlar qoniqarli ahvolda emas, dedi viloyat hokimi. Payariq tumanida ham shtab faoliyati o'rganilganda mutlaqo qoniqarsiz holat ekanligi aniqlandi. Birinchi sektorda 20 nafardan ortiq yoshlarning telefon raqamlari, 31 nafar yoshlarning pasport seriyasi qayta va qayta takroran kiritilgan. Xuddi shunday ikkinchi sektorda 20 nafar yoshlarning telefon raqamlari, 8 nafar yoshlarning pasport seriyasi, 3-chi sektorda 337 nafar ishga joylashgan yoshlarning buyruq raqamlari va sanasi, 40 nafar yoshlarning pasport seriyasi, 4-chi sektorda 311 nafar ishga joylashgan yoshlarning buyruq raqamlari va sanasi, 19 nafar yoshlarning pasport seriyasi va hokazo qayta-qayta kiritilib takrorlangan. Yig'ilish kun tartibidagi navbatdagi masala xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash va ayollar daftarini yuritish borasidagi ishlar ham bugun joylarda yaxshi tashkil etilmagan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining jamiyat ayollari va yoshlarning rolini oshirish hamda bandligini ta'minlash chora-tadbirlari muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishi asosida ayrim shahar va tumanlardagi sektorlarda xotin-qizlar va yoshlar muammolarini o'rganish va ularni bartaraf etish maqsadida tuzilgan manzilli yo'l xaritalari sayozligi muammolarning barchasini qamrab olish yetarli emasligi tanqid qilindi. Viloyat hokimi ayrim sektorlar tomonidan ishsiz xotin-qizlar bilan ishlash ehtiyojmand oilalar, uy-joyga muhtojlar, yakka yolg'iz yashovchilar, kasallikka chalingan, tibbiy yordamga muhtoj bo'lgan oilalar, huquqbuzarlik, jinoyatchilik, notinch va noqobil oilalar ro'yxatlari va ular bilan olib borilayotgan ishlar to'g'risida yig'ma jildlar mavjud bo'lsa-da, ushbu yig'ma jildlarga 2019-yildagi ma'lumotlar tikilganini qanday izohlash mumkin, dedi. Muhokamalar jarayonida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining davlat ishtirokidagi korxonalarni isloh qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirish farmoni ijrosi ham ko'rib chiqildi. Viloyat hokimi shahar va tumanlardagi bugun faoliyati yaxshi yo'lga qo'yilmagan yirik davlat korxonalari va xo'jalik birlashmalarini auksion savdolari orqali sotib faoliyatini qayta rivojlantirish uchun viloyatda zarur chora-tadbirlarni amalga oshirish zarur, dedi. Qish-bahor mavsumi uchun asosiy turdagi mahsulotlarni jamg'arish ishlari muhokamasi ham yig'ilish kun tartibidan o'rin oldi. Kartoshka, piyoz, sabzi va guruch mahsulotlari jamg'arilishi viloyat ishchi guruhi tomonidan o'rganilganda 30 oktyabr holatida taqdim etilgan hisobotga nisbatan Samarqand shahri, Samarqand va Payariq tumani mas'ullari tomonidan mahsulotlar zaxirasi qo'shib yozilgani aniqlangan. Viloyat hokimi tomonidan banklar tayyorlov korxonalariga kredit ajratilishda sustkashlikka yo'l qo'yilayotganligini ta'kidlab, kredit bilan bog'liq muammoli masalalarni tezkor yechimini qilishga ko'rsatma berdi. Narxlarning barqarorligini ta'minlash borasida sentyabr-oktyabr oylarida 9 turdagi tovarlar narxlar tahlili etilganida guruch viloyatimizda 500 so'mdan 1000 so'mgacha, tovuq go'shti 1000 so'mdan 1500 so'mgacha qimmat narxda sotilgani aniqlangan. Qolgan hudud bozorlarida ham ko'p joyda guruch 500 so'mga qimmatlashgan. Tovuq go'shti Jomboyda 1500 so'mga, Ishtixon, Qo'shirobod, Nurobod tumanlarida 1000 so'mga, Samarqand va Kattaqo'rg'on shaharlari, Narpay tumanida o'tgan oyga nisbatan 500 so'mga arzonlashgan bo'lsa-da, Toyloqda esa 1500 so'mga, Oqdaryoda esa 1000 so'mga qimmat sotilmoqda. Mol go'shti Qo'shirobod va Pazdorg'om tuman bozorlarida 60000 dan sotilayotgan bo'lsa, qolgan hududlarda 55-58000 so'mdan sotilmoqda. Buni ham to'g'riligini ko'rib chiqish kerak. Balkim qasi yolg'ondir bu. Muhokamada davlatimiz rahbarining joriy yil 15 oktyabr kuni davlat kadastrlarini yuritishning yangi tizimini joriy etish yuzasidan o'tkazilgan yig'ilishda berilgan topshiriqlar ijrosi Nurobod, Oqdaryo, Kattaqo'rg'on, Toyloq tumanlarida o'z vaqtida ta'minlanmayotgani tanqid ostiga olindi. Shuningdek, yig'ilishda subsidiya asosida ajratilayotgan uy-joylar uchun boshlang'ich badallarni shakllantirish bo'yicha Samarqand va Kattaqo'rg'on shaharlari, Samarqand, Urgut, Jomboy tumanlarida badal pullarini o'z vaqtida to'lash borasidagi ishlarni qisqa
muddatlarda hal qilish topshirig'i berildi. Yig'ilish yakunida barcha ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan mutasaddilarga zaruriy topshiriqlar berildi.